Amerika qishloq aholisi orasida qurol ko'tarib yurish odatiy hol. Otam meni birinchi marta ovga olib chiqqanida 2 yoshda edim, deydi 17 yoshli Austin Cosper. 4-5 yoshimdayoq qurol ishlatishni bilardim. Otam va buvamdan o'rganganman, deydi 16 yoshli Beck Clover. Ommaviy otishmalardan so'ng qurol masalasi yana bahs mavzusiga aylandi. Floridadagi otishmada 17 kishi o'ldi. Bu voqea o'quvchilarni qurol nazoratini kuchaytirishni talab qilib chiqishiga undadi. Bu faqatgina ruhiy salomatlik muammolari bilan bog'liq emas. Pichoq bilan shuncha odamni o'ldirib bo'lmasdi, deydi 17 yoshli Emma Gonzales. Qurolga egalik qonunlarini qayta ishlab chiqish, ruhiy salomatlik va qurol olmoqchi bo'lgan odamni yaxshilab tekshirish kerak, deydi yana bir o'quvchi Delani Tar. Biroq Georgia shtatining uzoq qishloqlarida yashovchi o'smirlar uchun muammoning ildizi qurolning borligida emas, unga egalik qilayotgan odamda. Qurol aybdor emas, odamlarning o'zi yomon. Qotillarning hammasi ruhiy kasal odamlar, deydi Austin Cosper. Yomon odam baribir yomonligini qilaveradi. Bunga qarshi kurashishning yagona yo'li o'zimizni, yaqinlarimizni, uy-joyimizni himoya qilish huquqidan mahrum qilmaslik, deydi Beck Clover. Ular qurol zo'ravonligiga qarshi namoyishlar dars paytida bo'lishiga ham qarshi. Maktab siyosiy maydon emas. 17 odam hayotini yo'qotganiga ko'z yumib bo'lmaydi albatta, lekin menimcha biroz oshirib yuborishyapti, deydi Austin Cosper. Masalaga to'g'ri yondashilmayapti. Otishma uni amalga oshirganlarga emas, qurolga e'tibor qaratilyapti, deydi Beck Clover. Amerika qishloqlaridagi o'smirlar ham ovozlari eshitilishini, ularning qarashlari ham e'tiborga olinishini istashadi. Qurolga egalik qilish ustida faqatgina ular bosh qotirayotgani yo'q. Ovoz, haq-huquq hammada bor. Ularning xohishi bizni qurol sportidan, qiziqqan mashg'ulotimizdan mahrum qilishi mumkin, deydi Austin Cosper. Tuyg'ular bilan qaror chiqarib bo'lmaydi. Qurol masalasida bizning ham qarashlarimiz inobatga olinishi, ovozimizni xalq eshitishi kerak. Qolaversa yechim ham taklif qila olamiz, deydi Beck Clover. Farog'at Eshbekova, Amerika ovozi, Washington.